Salom aziz o'quvchilar, ushbu darsda Scratchda dasturlar yaratishni va shakllar chizishni o'rganishda davom etamiz. Keling, avvalgi darsda chizgan xorozqand logotipini chizishda davom etamiz. Bu logotip kichikroq shakllardan iborat. Har bir shakllar turli miqdordagi tomon va burchaklardan iborat bo'lishi mumkin. Ushbu darsimizda biz shakllar bilan ishlashni o'rganamiz. Va birinchi bo'lib burchak nima ekanligini bilishimiz kerak. Burchak bu burilishi kerak bo'lgan darajadir. Agar o'ngga burish kerak bo'lsa, ushbu tasvirdagi kabi burchak darajalaridan foydalaniladi. Ko'rishingiz mumkin. Demak, 0 dan o'ngga burilsa 45, 90, 135, 180, 225, 270, 315 va 0 ni o'ziga qaytib kelsa 360, bir aylana 360 bo'ladi. Agar chapga burish kerak bo'lsa, ularni joyi almashadi. Boshlangan joyiga qaytish uchun bir necha marta burilganda barcha burilishlar yig'indisi 360 daraja bo'lishi kerak. Demak, bitta aylana qilsangiz, burilishlar yig'indisi 360 daraja bo'ladi. Burchaklarni o'lchash uchun transportir kerak. Misol uchun uyda sizda xuddi shunday transportir bo'lsa, ushbu transportir yordamida burchaklarni o'lchasangiz bo'ladi. Ko'rib turibsiz, bu o'ngga ham va chapga ham ketgan. Misol uchun, ushbu nuqtadan boshlasangiz 90 daraja, 180 daraja qilib belgilangan. Va chapga ham yursangiz 0 dan 180 gacha o'lchasangiz bo'ladi. Endi esa chiziqning boshidan oxirigacha yetish uchun sprite buriladigan burchak o'lchamini aniqlashimiz kerak. Ushbu spriteni ko'rib turishingiz mumkin. Misol uchun, ushbu sprite taxminan necha darajaga burilganini bilib olishimiz kerak. Brauzerga kirishimiz kerak. Avvalgi darslarda qilgandek va esingizda bo'lsa, birinchi bo'lib ushbu codesdan extensionni topib pen uskunasini qo'shishimiz kerak. Va events menyusidan ushbu when green flag clicked blokini olib joylashtiramiz. Keyin esa motion menyusidan move steps blokini olib joylashtiramiz. Kelinglar, buni tasvirga o'xshatish uchun 150 qilib olamiz. Keyin esa ushbu tasvirda ko'rishingiz mumkin. Taxminan 45 daraja chapga burilgan spriteimiz va yana ushbu Scratch dasturimizga kiramiz. 150 qadam yurgandan so'ng chapga 45 daraja burilib, yana yurish kerak. Demak, 45 daraja buriladi va kelinglar, ushbu sprite 45 daraja burilgandan so'ng yana taxminan 80 qadam oldinga yursin. Ko'rgan tasvirimiz bajarish uchun. Va albatta pen uskunasini topib, bu yerda pen down bilan va chiziqni tugatish uchun pen upni joylashtiramiz. Keyin esa albatta control menyusidan weight blokini ushbu harakatlar bloklari orasiga joylashtirib chiqamiz. Va biz sekin-asta ushbu sprite chiziqni chizayotganini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Kelinglar, tekshirib ko'ramiz albatta yashil bayroqchani bosib. Ko'rishingiz mumkin, tasvir shunday bajarildi. Yana boshidan tekshirib ko'ramiz. 0 qilib. Pen uskunasidan agar tasvirni o'chirib tashlasak, o'chirib tashlamoqchi bo'lsak, erase all'ni bosib, yana bir marotaba tekshirib ko'ramiz. Ko'rishingiz mumkin. Sprite oldingi 100 qadam biz ko'rganimizdek surilishi kerak, so'ng burilishga yetadi. Chiziq bo'ylab yurishda davom ettirish uchun u burilishi kerak. So'ng burilishga yetdi. Sprite to'g'ri oldinga yurishi davom ettirganidek,
chiziq chizish mumkin. Bu proyeksiyalangan chiziq deb ataladi. Misol uchun ushbu chiziq ketmoqda va bu yerga to'g'ri chiziq chizib yuborsangiz, shu tasvirdagi yoki xayolan chizsangiz, xohlasangiz transportirni shunday tekis shu liniyaga moslab qo'ysangiz ham darajani aniqlasangiz bo'ladi. Sprite chapga burilishi kerak edi. Va bizning holatda biz chapga burdik. Va hosil bo'lgan natija sprite burilishi kerak bo'lgan burchak darajasini bildiradi. Endi esa 5-amaliy ko'nikmaning 1-mashg'uloti. Sprite chapga burilishi kerakmi yoki o'ngga? Chiziqqa yetish uchun burilish zarur bo'lgan burchakni o'lchashimiz kerak. Endi esa 2-mashg'ulotni ko'ramiz. 2-mashg'ulot sprite chapga burilishi kerakmi yoki o'ngga? Chiziq bo'ylab harakat qilish uchun burilish zarur bo'lgan burchakni o'lchang. Albatta, birinchi bo'lib when green flag click it bokini qo'yib olishimiz kerak. Motion menyusidan move 150 qadam. Va so'ng bu yerga 100 qadam qilib qo'yib va pin upni joylashtiramiz. Sizda ham xuddi shunday bloklar 150, 105, 100 yozilgan bo'lishi kerak. Va tasvir ham ushbu ko'rinishda chizilishi kerak. Bu 2-mashg'ulot edi, endi esa 3-mashg'ulot. Demak, 3-mashg'ulot ning chizig'ida bu yerda ikkita burilish bor. Har bir burilishda sprite chapga yoki o'ngga burilishi kerakligini aniqlang. Chiziq oxiriga yetish uchun burilish zarur bo'lgan burchakni o'lchang. Darajalarni o'lchab olsangiz bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, birinchi sprite taxminan 150 qadam oldinga yurib, keyin chapga burilmoqda. So'ng o'ngga burilmoqda. Demak, ushbu tasvirni bajarishimiz uchun birinchi bo'lib albatta events menyusidan when green flag click edin blokini bosib qo'yib olamiz va pinlarni ham qo'shib olamiz. So'ng bizning spriteimizni chetga surib olamiz. Move 150 qadam yursin oldinga. Keyin control menyusidan wait blokini ham olib bir necha marta duplicate qilamiz. So'ng oldinga 150 qadam yurdi, keyin esa albatta chapga o'lchagan bo'lsangiz 60 daraja yurishi kerak edi. Keyin 100 qadam oldinga va so'ng o'ngga 30 daraja burilib yana 100 qadam oldinga. Endi esa sizning bloklar xuddi shunday ko'rinishda ketma-ketlikda bo'lishi kerak edi. Yashil bayroqchani bosib endi tekshirib ko'ramiz. Ko'rishingiz mumkin tasvirni Scratch dasturida bajarib oldik. Endi esa so'nggi mashg'ulotimiz. Ushbu mashg'ulotda tasvir shunday ko'rinishga kelishi kerak va bu ko'rinishda sprite endi teskari yo'nalishda harakat qilyapti. Sprite har bir burilishda chapga yoki o'ngga burilishi kerakligini aniqlang. Chiziqning oxiriga yetish uchun burilish zarur bo'lgan burchakni o'lchang. Bloklar qanday ko'rinishda va qanday terilishi kerakligini tasavvur qilib ko'ring. Scratch dasturiga kirsangiz bo'ladi. Yana yangilab yuborasiz. Va birinchi qiladigan ishimiz albatta bizning spriteimiz teskari harakatlanishi kerak, ya'ni o'ng tarafdan boshlab chap tarafga qarab harakat qilishi kerak. Va spriteimizni biz ushbu kostyumimizdan flip horizontal
basıp burup olamız. Ve kodge kaytamız. Birinci bölüp, albatta bu blokunu koyup, pin uskunasını koşup alışımız gerek. Son move steps'ni koyup olamız. Ve bu yerde etibor bering. O'ng tarafdan chap tarafga harakat qilayotgani uchun -150 qilib yozib olamiz. So'ng esa bizning sprite'imiz o'ngga burilishi kerak va o'ngga burilishni qilamiz va taxminan 30 daraja burilishi kerak. So'ng yana 100 qadam kelinglar yursin. Endi esa chapga burilishimiz kerak. Va chapga taxminan 95 daraja burilmoqda. So'ng yana taxminan -120 qadam yuradi. Va pinapni oxiriga qo'shamiz. Undan oldin albatta weight bloklarni ushbu harakatlar o'rtasiga qo'yib chiqishimiz kerak. Va endi tekshiramiz. Bizda esingizde bo'lgandek, xuddi shu tasvir bajarilishi kerak. Demak, yashil bayroqchani bosib tekshiramiz. Ko'rishingiz mumkin. Xuddi shu tasvir bajarildi. Albatta, to'g'ri bajarganingizni tekshiring. Agarda noto'g'ri bo'lsa, ushbu bloklarni boshidan yaxshilab ko'rib, terib chiqishingiz mumkin. Ushbu ketma-ketlikda. Va albatta unutmang, kostyumga kirib, sprite'ingizni xohlasangiz step pastga ham o'zgartirsangiz bo'ladi yo'nalishini. Keyingi darsimizda esa takrorlash bloki yordamida muntazam shakllarni chizishni o'rganamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.